Assalomu alaykum. Mana karliklar nechta tug'adi deyshadi. Avvalambor Alloh sanaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bitta. Mashalloh. Karlik quyonimiz. Uni hech kim bilmaydi. Nechta bola beradi? Avvalambor rizq Allohdan. Shu kunlarni ko'rsatganiga shukr. Ozgina mana ichidan bitta-ikkita kattalarini olamizda, standartlarini qoldirib, ona bir xil. Chunki mana kattalarini biz boshqonaga qo'ymasak, bular sut emib, mana bularni nobud bo'lib qoladi. Shuning uchun katta 3 ta katta bor ekan, qolgani standart ekan. Xudo xolasa onamiz zo'r boqadi. Yo'lari standart bo'lgani uchun bir xil boqib ketadi, xudo xolasa. Hammaga Allohim quyonchiligimizga, kasbkorimizga baraka bersin Allohim.